Sevgi Rasulullah vafat topganlaridan keyin eng yaqin do'stidan ajragan Abu Bakrdir. Sevgi Rasulullah vafat topganlaridan keyin kim Rasulullohni o'ldi deb aytsa, qo'l oyoqlaridan ayriladi degan Umardir. Sevgi Rasulullah vafat topganlaridan keyin qaytib ozon ayta olmagan Bilaldir. Sevgi Rasulullah vafat topganlaridan keyin bu yer yuziga tushishdan bosh tortgan Jabroildir. Sevgi Rasulullah vafot topganlaridan keyin oyoqlari bosmay qo'ygan Alidir. Sevgi Rasulullah vafot topishlaridan avval hech kimdan izn so'ramagan, lekin u zotdan izn so'rab kelgan Azroildir. Sevgi Rasulullah vafot topganlaridan keyin 18 yoshida sodiq qolib hujrasiga dafn qilingan Oishadir. Sevgi Rasulullah vafot topganlaridan keyin Rasulullah o'lgani yo'q, Musa ibn Imron kabi xushlardan ketdi degan Faruqdir. Sevgi Rasulullah vafot topganlaridan keyin u zotni muborak jasadlarini yuvgan Abbosdir. Sevgi Rasulullah vafot topganlaridan keyin u zot uchun ko'zlarida jiqqa yoshi bilan qabr qazigan Abu Talhadir. Sevgi Rasulullah vafot topganlaridan keyin ey Ali, Alloh nomini o'rtaga qo'yib so'rayman, Rasulullohni so'nggi bor ko'rish uchun imkon ber degan Avsdir. Sevgi Rasulullah vafot topganlaridan keyin uzugini qabrga tashlab, shu bahonada Rasulullohni silab, oxirgi tekkan qo'l meni qo'lim bo'lsin degan Mug'iradir. Sevgi Rasulullah vafot topganlaridan keyin Rasulullah ilk Madinaga ko'chib kelgan kunni eslab yig'lagan ansorlardir. Sevgi Rasulullah vafot topganlaridan keyin u zotni ortlaridan birinchi bo'lib borgan Fatimadir. Sevgi Rasulullah vafot topganlaridan keyin vahiy kotibining qalami yozishdan to'xtagan Muoviyadir. Sevgi Rasulullah vafot topganlaridan keyin u zotni ko'rish umidi bilan yashagan ummatlaridir.